Mana qara, san oyingni ko'rgani shunaqa yasan-tusan qilib ketyapsan. Oyimni mazasi yo'q degani, o'zimga qaramay chiqib ketaman degani emas, adasi. Ayol kishi baribir o'ziga qarab yurishi kerak. Ha, aytgancha, bolamizni ham bog'chadan o'zi olarsiz. Xo'p. Ketdikmi? Ketdik. Ketdik, ota bola bir aylanamiz. Ha, yaxshimisan? Oying yaxshi ekanmi? Bo'ladi. Mazalari yo'qligiga suvni bo'yiga toza havoga olib chiqib aylantirgan. Mana biz ham o'g'limiz bilan bog'chadan keyin suvni bo'yiga keluvdik. Tabiatni qara chiroyliligini. Onangni ehtiyot qil. Demesang bor, mani qo'yib qol demadim, sevmasang bor.